Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan Poolmaker. Bugungi videoda Near Protocol haqida gaplashamiz. Bu blockchain boshqa blockchainlardan nimasi bilan farq qiladi va nima ustun taraflari bor? Birgalikda ko'rib chiqamiz va albatta Near tokenini olsa bo'ladimi uzoq vaqtga yoki bo'lmaydimi? Shuni muhokama qilamiz. Albatta o'z nuqtai nazarimdan kelib chiqqan holda. Albatta videoni oxirigacha ko'ringlar, foydadan xoli bo'lmaydi. Kim kanalda yangi bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Tokenning narxi tokenning o'ziga videoning ikkinchi yarmida to'xtalamiz. Hozir esa ozgina texnologiyasi haqida tushuncha beraman. Near bu decentralizovani blockchain do'stlar, bu yerda har xil loyihalar qilinadi. Eng zo'r plus taraflardan biri bu juda katta tezlikka ega va o'zini shablonlari bor, tayyor. Hozir hammasini tushuntiraman. Demak, tezlik nimani evaziga? 1 sekundda 100 mingta transaksiyani amalga oshirish mumkin. Near, demak, blokcheyni. Agar eslasanglar, Solana'da 60 mingta edi. Lekin Solana baribir rivojlanyapti. U 1 milliongacha ham yetishi mumkin. Hozircha 60 ming. Near albatta Solana'dan biroz tezroq. Keyin bu yerda juda ham katta plus bor. Bu razrabochiklar uchun, ya'ni kimdir kelib loyiha qilmoqchi bo'lsa, bu yerda tayyor shablonlar bor, kodlar bor. Demak, yozib o'tirish noldan hammasini yozib o'tirish shart emas. Shablonlardan foydalanib, demak, razrabochiklar juda ham tezlik bilan o'zining loyihasini odamlarga tezroq taqdim qila olishadi. Bu albatta Near ekosistemasining kengayishiga katta ta'sir ko'rsatadi. Near blockchainning bunchalik sababi bu sharding texnologiyasi bilan bog'liq. Demak, sharding nima ekanini hozir tushuntiraman. Bir kun kelib albatta Ethereum ham mana shu texnologiyani qo'llaydi do'stlar. Bu narsa, ya'ni hamma uchun kerak, hamma blockchainlar uchun kerak. Sharding bu do'stlar bitta blockchainni bir qancha qismlarga bo'linishi va o'sha bir qancha qismlar o'zlari mustaqil transaksiyalarni amalga oshirishadi boshqa qismlar bilan, demak, sinxron ravishda. Bunga shuni misol keltirish mumkin. Demak, bitta trassa bor. Mana shu trassada mashinalar yuradi. Bu yerda svetofor bor va bu yerda 3 ta mashina bor. Albatta, svetoforda 3 ta mashina to'xtab turish vaqti bor o'z-o'zidan. Tasavvur qilinglar, bu yerda 3 ta emas, 6 ta yoki 7 ta bo'lib ketdi mashina, yana plus 7 mashina. Albatta, o'z-o'zidan mashinalar soni ko'paygandan keyin svetoforda to'xtab turish vaqti ham uzayadi va bu mashinalarni kechikishiga olib keladi. Agar mana shu trassani 2 ta yoki 3 ta qilsak, demak, boshqa mashinalar mana shu trassalarga, demak, o'tib, o'z vaqtlarini tejab qolishi mumkin. Ya'ni mana shu svetofordan o'tish tezlashadi. Xuddi mana shunday blockchain ham bir qancha qismlarga bo'linadi va transaksiyalarni bo'lib-bo'lib boshqa qismlar o'zlari o'tkazadi. Ya'ni bitta joydan o'tmaydi. Mana shunday tushunish mumkin. Juda ham oddiy misol. Asoschilarga keladigan bo'lsak, demak, Ilya Polosukhina va Aleksandr Skidanov. Ilya Polosukhina mana shu odam, demak, oldin 3 yil Google'da ishlagan, juda ham katta tajribaga ega. Eng qizig'i ikkalasi ham Ukrainadan. Ukrainada Kharkov degan shahar bor, o'sha shahardan. Eng qizig'i do'stlar, ko'p kripto blogerlar va ko'p mana shunaqangi razrabochiklar Ukrainadan nimagadir, men to'g'risi bilmayman, nima bilan bog'liq bu narsa, o'sha Solana'ning asoschisi ham Ukrainadan edi. Ikkinchi odam esa Aleksandr Skidanov, bu odam ham oldin Microsoft korporatsiyasida ishlagan, demak, mana shu joyda o'qishimiz mumkin. Основател и разработчик Near Protocol. Ko'rib turganlaringizdek, 2019dan 2011gacha, demak, Microsoftda ishlagan. Bu degani ancha uruvini yuqori va tajribali odam degani, shuning uchun nazarda tutib qo'yinglar. Tokenga keladigan bo'lsak, aslini olganda do'stlar, token deyishimiz biroz noto'g'ri, lekin men umumiy qilib token deyman bularni hammasini. Demak, bozorda har doim ajratishadi. Blockchain o'zini nativni mana shunday kriptovalyutalar bor. Demak, BNB chainda BNB coin, bu yerda Near, bilasizlar, Solana'da Sol. Ular tokenga kirmaydi. Nimagadir ajratishadi. Ularni coin deyishadi. Tokenlar bular mana shu ekosistemada qilingan boshqa kriptovalyutalar, ya'ni Near ekosistemasida qandaydir loyiha qilinsa, qandaydir token qilinsa, o'shalarni token deyishadi. Men esa umuman olib, hammasini umumiy qilib, to'g'rirog'i token deyman. Albatta, Near ekosistemasining o'zini kashalyogi bor, o'zini obmenniki bor, o'sha Ethereum blokcheyni bilan aloqa qiladigan, lekin ularni ko'rsatib o'tirishdan ma'no yo'q, chunki men Near'ni ishlatmayman, u
nerv ekosistemasining ichidagi demak loyihalardan foydalanmayman. Menga faqatgina mana shu texnologiyalar qiziq va NIR tokeni qiziq. O'ylaymanki, sizga ham shunday. Kapitalizatsiyasiga qarasak, 2.6 milliard, demak, ko'rib turganlaringizdek, yaxshigina pastga tushgan. Kelinglar, mana shu joyda ko'ramiz, eng baland joyda qancha bo'lgan ekan. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda 12 milliardgacha yetgan. 12 milliardgacha. Hozir esa, do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, 2.6 milliardgacha tushibdi. Maksimalni supply bu yerda 1 milliard, ko'rib turganlaringizdek, 73% hali oborotda, hali yana to'kiladi bozorga. Albatta o'z-o'zidan narxiga ta'sir qiladi. Grafikka e'tibor bersanglar, eng baland nuqtasida, demak, 20 dollargacha chiqqan, hozirda esa 3,5 dollar atrofida savdoda mavjud. Bemalol hozirda sotib oladigan vaqt. 2021-yilda qayerda bo'lgan bo'lsa, pachti o'sha joyga yana qaytib keldi. Mana kim o'tkazib yuborgan bo'lsa, masalan, shu jumladan men ham o'tkazib yuborganman. Demak, bu yerda men grafikni mana shu shaklda ko'rsatsam sizga, albatta siz derdingiz, mana shu joyda sotib olsa edim deb. Hozir esa mana shu joyga yana qaytib keldim. Marhamat, bemalol. Ko'rib turganlaringizdek, juda ham fundamental instrument, ya'ni kuchli proyekt, o'ylaymanki, kelajagi bor. Men o'zim albatta sotib olyapman, sekin-asta yig'yapman, hozirda iloji boricha tezroq qilishga harakat qilyapman, chunki bozor qaytib aylanib ketmasdan tepaga. Men uchun mana shu ayiq bozori qanchalik uzun bo'lsa, shunchalik yaxshi. Shunchalik ko'proq, demak, o'zim uchun aktiv yig'ishga ulguraman. Ekosistemaning o'zini stable coini bor, USN. Xuddi, demak, Terra Luna'ga o'xshab ketadi, lekin bu yerda albatta farqi bor. NIR tokeni maksimal supply 1 milliard, ya'ni chegarasiz bosib chiqarilmaydi va bu stable coin har doim ham ko'rib turganlaringizdek stabil emas, ammo ya'ni juda ham yomon ahvolda deya olmayman, lekin ba'zan bo'lib turadi mana shunaqangi holatlar. Eslatib o'taman, bu stable coin 2 martalab ta'minlangan, ya'ni o'sha har xil zarbalardan saqlash uchun. Umuman olganda, asosiy ma'lumotlar e'tibor qaratish kerak bo'lgan joylar mana shulardan iboratdir. Videoni esa sekin-astalik bilan yakunlayman. Oxirigacha kim ko'rayotgan bo'lsa, hammaga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Demak, Telegram kanalga o'tishni unutmanglar va pisanida silka bor, agar siz u yerda yo'q bo'lsangiz. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga sog'lik, salomatlik, albatta katta omad, katta prebil.